Quvonchli xabar. Assalomu alaykum. Mahmud Murodovning UFC'dagi jangi muddatidan oldin yakunlandi. O'zbekistonlik aralash qoidalari jangchisi Mahmud Murodov UFC 257 turnirida jang qildi. Ushbu jangda hamyurtimizga amerikalik Andrew Sanchez raqiblik qildi. 3 raundga mo'ljallangan jang 3-chi raundda yakunlandi. Hamyurtimiz 3-chi raundda kuchli zarbasi bilan raqibini muvozanatdan chiqardi va ketma-ket zarbalar seriyasini uyushtirdi. Hakam ushbu vaziyatdan so'ng jangni to'xtatdi va hamyurtimizning g'alabasini qayd etdi. Nokaut. Eslatib o'tamiz, Mahmud Murodov bungacha UFC'da 2 ta jang o'tkazgan va ularning har ikkisida ham g'alaba qozongan. Mahmud Murodovni va muxlislarini bu g'alaba bilan tabriklab qolamiz.